Idoda.com. Vatan nima? Ko'ngilning shu savoli ham vatan. Javob uchun har yon uchgan xayoli ham vatan. Vatan nima? Ko'ngilning shu savoli ham vatan. Javob uchun har yon uchgan xayoli ham vatan. Vatanimning bir parchasi bag'rida ne bor? Bu vatanning esib turgan shamoli ham vatan. Bu vatanda inson uchun jondan shirin ne bor? Jondan shirin farzandlarning kamoli ham vatan. Vatan desa yer maydoni ko'rinmasin ko'zga. Uning fayzi, uning ko'rku jamoli ham vatan. Vatan nima? Ko'ngilning shu savoli ham vatan. Javob uchun har yon uchgan xayoli ham vatan. Vatanimning bir parchasi bag'rida ne bor? Bu vatanning esib turgan shamoli ham vatan. Bu vatanning esib turgan shamoli ham vatan. O'g'lim Temur bobosiday mard bo'lsa vatan tinch. O'g'lim Temur bobosiday mard bo'lsa vatan tinch. Qizginamning onam bergan ro'moli ham vatan. Qizginamning onam bergan ro'moli ham vatan. Bu bog'larni bog' qilguncha shaftolidek pishdik. Tosh otmasdan toting uni zardoli ham vatan. Tosh otmasdan toting uni zardoli ham vatan. Vatan nima? Ko'ngilning shu savoli ham vatan. Javob uchun har yon uchgan xayoli ham vatan. Vatanimning bir parchasi bag'rida ne bor? Bu vatanning esib turgan shamoli ham vatan. Bu vatanning esib turgan shamoli ham vatan. Darbadarga non ham uvol, hatto joni uvol. Aslida eng uvollarning uvoli ham vatan. Botir hurlik peshonamiz terlaridan bunyod. Shunday ekan topganning eng haloli ham vatan. Shunday ekan topganning eng haloli ham vatan. Vatan nima?